Ana endi Jiguli'ni zo'ridan minaman degan akaxonlarimiz uchun 90-yilda ishlab chiqarilgan Jiguli avtomashinasi polni kraska bo'lgan, lekin udar mashin. Olsangiz qishlog'ingizda yoki bo'lmasa tumaningizda bitta bo'ladi. 4 ta pachka balon motorlar qilingan, xarajati yo'q mashin. 213 5 tali korobkami? 5 tali korobka. Benzinda ham i metanda ham yuradi mashinamiz. İçini 0.7 qilib taxlashibdi akalarimiz. Ishqiboz akalar Jiguli'ni taxlaydiganlar Denovda juda ko'p. Shuning uchun bugun Jiguli'larni ko'rsatib o'tib ketamiz. Poliklari bor, rezinlari bor, magnitofonlari bor, bar, hamma narsa bor. Xullas, mashinada faqat mana yopilishlarni qarang. Kirs etadi. Olib faqat haydash kerak. Endi narxini qancha baho qo'yapsiz? 55 million. Savdo bo'ldimi? Yo'q. Qancha so'ramadi? Ha, bo'ldi mana. Daje orqa bagajlarigacha shumka bo'lgan mashinamiz. Polni shumka, metanlari yangidan ustanovka qilingan, zapaska balonlari bor. Pultda ochilib yopiladi mashinamiz. Ko'rishingiz mumkin. Hamma joyi pultda. Telefon nomer 97 530 530 60 65. Denovda o'zi. Aloqaga chiqishadi. Qiziqqanlar. Jiguli avtomashinalardan boshladik videoroligimizda. 80-yil 01 kraska polni bo'lgan minishga tayyor holatda. 4 ta balonlar holati, mana yangi motorlarni ko'rishingiz mumkin. Polni shumka qilingan ekan ichkariga ovoz o'tmaslik uchun. Motorlarda xarajati yo'q-a? Hech qayerda xarajati yo'q. Olasiz mana. Faqat minish kerak mashinada. Yaxshi olasiz deb aytishyapti. Metani bor. Metan bor. 80 tari. Mana poliklar bo'lgan, rezinlar bo'lgan, magnitofonlarni yangisidan qo'yilgan chixonlari, hamma narsasi tayyor. Endi agar narxi qulay bo'lsa, telefon nomer qoldiriladi. Albatta telefon qilib bog'lanishlaringiz mumkin. Mana orqa tomonlardan ham ko'rsatamiz. Bagajlar hammasi pulta ekan. Shumka bo'pti mana. Bagajlarimiz ham da shumka bo'lgan. Metanlari bor. Qancha baho qo'yapsiz aka? Kelishtiramiz aka. Kami bor. Kami bor. Savdo bo'ldimi? Savdo bo'ldi aka. 29 ga bermadi. 29 ga bermadingiz. Uzr aytaman. 29 ga bermaymisiz? Olsa beramiz aka. Telefon nomer qoldiray. Qiziqqanlar 91 0718 1434. Qayerda mashina? Denovda mashina. Denovda o'ziniki. Qiziqqanlar albatta aloqaga chiqasizlar. 29 savdosi bo'pti. Xudo xolasa 29 dan oshsa savdo baraka bo'lar ekan. Yana ham qolgan ma'lumotlarni akamizdan o'zlaridan aloqaga chiqib so'ray olasizlar. Sog' bo'ling aka. Navbatdagi oq rangidan olaman deganlar uchun sal puli yengillardan 85-yilda ishlab chiqarilgan balonlarni holati ko'rsatamiz. O'rtacha, ana. Bu balonlari ham shunday. 5 tali korobkami? 5 tali. 5 tali korobka, 06? 06. Motor. Mashinamiz. Mejgarlari bor. O, mejgar pul hammasi bor. Ba'zi dayvolarda yo'q pul sharoitlar Jiguli'larda bor. Poliklari bor, rezinlari bor, chixonlarni almashtirib olasiz, xudo xolasa. 25. Metallari ham bor. Aka qancha baho qo'yapsiz mashinaga? 25 deyapman. Kami bor? Savdo bo'ldimi? Variant kam bor. Qanchasini bersa qolgan variant? 10 million bersa. Qolganini variant gaplashasizlar. Savdo bo'ldimi? 19 bermayman. 19? Bo'ldi. Do'stlar, variant kam bor, 19 million so'm akamiz savdo bo'ldi deb aytyapti. 4-5 oyga 10 millionni berasiz, 4-5 oyga qolgani variant bo'ladi. Telefon nomer 88 844 89. Manzil Sho'rcha. Mana sekin-sekin muzrobotga yaqinlashib boryapmiz. Denovda Sho'rchiga o'tdik. Bo'ldi, bo'ldi, mana, mana. Bo'ldi, mana. Kechga ko'rasiz. Endi 07 larga o'tamiz. 07 ni abzorni qilamiz. Xo'sh, ma'lumotlar. Ichidami egalari? Ha, tushib aytmaydimi? Orqalar tonirovka bo'lgan ekan, hozir so'rab aytamiz. 01, 07, 06 hammasidan bor ekan. Qancha bo'lyapti bu? Mana bo'lsa berib yuboradi. 88-yilda ishlab chiqarilgan Jiguli 06 11 motor, balonlar 4 tasi ham pachka yangi balon.
mana motorlarimiz ko'rasiz. Xarajatlar yo'q-a motorda? Yo'q. Kraskalar polni bo'lgan. Hozir salon ichlarini ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Jugulni aytganlardek, makoni bu Deno bo'ladi. Termiz mashin bozoridan Jugul so'rashadi, u yerda esa bunaqa Jugullar yo'q. Chiqsa ham 3 ta 4 ta chiqadi, bittasi syomka qildiradi, qolgani esa bilmayman, qaytib sotadi. Polik bor, rezinlari bor, magnitofon bor, xullas barlari ham bor. Narxini so'raymiz, qancha deyshapti? Qancha baq qo'yapsiz? 28 ming qo'yibmiz. Savdo bo'ldimi? Bo'ldi, 25 ming. 25 ga bermadingiz. Variantlari yo'qmi? Faqat naqdga. Telefon nomer? 95 lik. 775. 775. 1977. 0977. Qayerda mashina? Oltinsoyda. Mashinasi o'rtoqlar. Varianti yo'q, faqat naqdga ekan. Keyingi Jugul avtomashinamiz 83 yilda ishlab chiqarilgan. 011 motor. Mana ko'rsatib o'tib ketamiz. Polni qilingan-a? Ha. Xarajati yo'q, metallari bor. Faqat minish kerak. Faqat minish kerak. Antifriz, benzin ham o'tiladi, gaz ham. Ha, ketaveradi. Oynalari ham xususiyatlari hamma. Zo'r. Mana. Balonlarda holati o'rta, bemalol yuradi. Qishdan sizni chiqarib, o'zi qishda o'zi ham yo'q. Bitta yomg'ir yog'di, yomg'ir ham to'xtab qoldi. Salonlari mana. Bobo, 30 deyapsiz. 30 deyapti. 26 ni ham qo'ydi. Aha. 26 ni ham qo'ydi. Bo'lari qancha buni, bobo? 28 lar bo'lsa, varianti yo'q, faqat naqdga. Telefon nomer? 30 varianti so'radi. Aha. Endi varianti bermayman dedi. Faqat naqdga. So'radi. 1-2 so'm arzon bo'lsa ham naqdga. Ha, naqd. Ishtir bo'lsa yaxshi. Telefon nomer? 95 lik. 95. 222. 222. 0859. 0859. Telefon raqamlariga aloqa chiqasizlar. Pul, tamul, hamma narsa bor, ha? Qayerda mashina? 8-chi. A, Deno? Deno. Ha, bo'ldi. Qiziqqanlar o'zlari aloqaga chiqishadi, bobo. Sog' bo'ling. Ha, ko'rsating, mayli. O, ana. 90 talingmi bu? 63. Ha, yashang. Sog' bo'ling, bobo. Navbatdagi radno Jugullardan deb aytyapti. 87-yil yilda ishlab chiqilgan 011 motor. Balonlar 4 tasi ham yangi. Xo'p, motorlarda rasvod yo'q, ha? Rasvod umuman yo'q. I metanda, benzinda yuradi. Yo, propanmi? Metan. Metan. Ko'ring. Toshkentning mashin bir qo'l minilgan. Kraskalar radnoy. Biz avtomobilimiz haydagan. Aha. Darvoqa o'g'li kontrakt kirib qoldi, ulardan pul kerak bo'lib qoldi ularga. Aha. Sotilyapti. Mashin sotish kerak bo'lyapti shunga. Sotamiz mashinani. Bo'ldi. 45 deyamiz. 45 deyapsiz? 45 deyamiz. Savdo bo'ldimi? Savdo bo'lgan. Hozir ochdim mashinani aka. Ha, yashang. Endi bo'ladi. Qulab qolmiz. Hozir kelyapti. Ey, yashang. Yana bir ozroq uxlasangiz bozor tugardi. Bozor tugardi. Magnitofonlari bor. Rezinlar taylab qo'yishdi. Chiqolardi. Ana. Bor, xullas rollarda shu o'zini radnoy qaddan ham rollarini ulatib qo'yadi. Dokumentlardan bo'lma bo'lishi mumkin emas. Qancha qilib beramiz buni? Kelishamiz akajon. Kelishamiz. Telefon nomer? 99 lik. Xo'p. 724. Aha. 5404. Aloqa chiqishadi. Sog' bo'ling. 89 yilda ishlab chiqarilgan temir metan Jugul'i avtomashinalari bozordan tashqari joydan ko'rsatib o'tib ketyapmiz. 06 mi, 011 mi? 03 motor. 03 motor, 5 tallik korobka. Temir metanlari bor. Salonlari poliklar qilingan, rezinlari, torpedadan ustida chiqollari, hamma narsasi bor. Probega endi behisob kitob bo'lsa kerak. Mana. Chiqollarni olgandan keyin bitta o'zingiz yangisidan bo'lsa yorasiz, didingizga qarab. Hamma zo'r, qancha baq qo'yilyapti bu? Aytilishi 30, 24 savdo bo'ldi. Shundan chiqib so'rashdi. Ha, chiqib so'radik. Denovda o'zini mashinami? Denovda mashina, o'zimiz nomimizda. Telefon nomi? 94 lik. Aha. 839 3083. Yashang. Sog' bo'ling.